Otangni tarafini ol, ey. O'zingni otangni tarafini ol, ey. Otangga umr so'ra Xudodan. O'zingni otangni tarafini ol. Virtualda nimani isbotlaysan? Onasini siskay bu joyda. Chinor dadam, ey, ana nogiron, ana navoiylik, cho'loq erkin, ey, qo'toq bosh. O'zing bir nogironsan, onang domi borma, tema qilib. Otangni ligingda-da onangni sikib tug'dirgan seni otangni. Cho'loq ana bilan navoiylik bilan ehson so'rab yurdi kuni gostimi gosti bilan. Qo'toq borma nogironga tema qilib gandonlar bilan. Bir oyog'ing go'rda, bir oyog'ing tog'da onangni ko'tiga siskaylar. Gost ochib olasan chiqib, yana bu yoqdan borib oladi to'rtta donatorcha chiqib. Trakchasini ochib oladi, ko'tingni qisib yur. Yo'lda yurasan, Xudodan qo'rqmaysanmi? Onang domga kirib ketasan, avariya bo'lib tema qilib. Bilan donator bilan videoshi bitta bo'lib qoldi urvinlari, xafa bo'lmanglar bilan. Donator bilan videoshini urvini bitta. Donator ham temachi, videoshi ham gandon. Ikkalasi ikkita gandon bo'lib qoldi. Xafa bo'lmanglar, gap egasini topadi. Donator bilan videoshini farqi qolmadi bu yerda. Orada chegara bo'lardi avval, distansiya bo'lardi. Videoshi bilan donatorning o'rtasida hurmat bo'lardi. Nayli onangni ketib so'kadi donatorni chiqib, tema qilib. Yana ikki kundan keyin Alloh uchun kechirsa, var var she'r duradi, onangni ko'tiga siskaylar. Otangni legindada, onangni siska bu legenda nima bu TikTok? Sendan zo'ri ketdi, onangni siska otang ham ketadi. Bilad, bezdimmi, bilad, kirgim kelmay qoldi. Buni ko'taraman, sadri bu yoqdan asuni siskadi, bu yoqqa kiraman, asu sadrini siskadi. Ha nima bo'pti? Azur rasmingni qo'ysa, siktirgansan, bo'ldi, bo'ldi siktiribsan. Qo'y temani yop. Senga nima bor? Sadri sikib yubording tema qilib, yoshgina bola o'g'lim qatori biladi. Qo'toq borma, jo'ra biladi. Amerikadasan, tragingda pulni qil biladi. Qo'toq rasmiy tiba, ke rasmiy tema qilib. Biladi, uyat, onasini sikka, uyat, uyat biladi. O'zbekka dushman kerak emas. O'zini sikirgan xalqmiz bizlar. O'zimizni o'zimiz itarib yuraveramiz, var-var qilib qoqib. Bizlarga dushman kerak emas. Bizlarni o'zimizga o'zimiz dushmanmiz bizlar. Bizlar o'zimizga o'zimiz dushmanmiz, ey. Bizlar o'zimizga o'zimiz dushmanmiz, ey. Yarashadimi? Donator bilan videoshini o'rtasida distansiya bo'lish kerak. Donatorlar mana shu tema chiqib yurgan, sal hurmatlaringni bilinglar. Sal bir-biringni hurmatlaringni bilinglar. Biladi, qarayapman 42-level, 43-level, 44-levellar tema qilib, voy onasini sizga qanaqa zamonga keldik, Kerak emas, bolalar, kenglar biladi, hamiga sizga, kelishinglar biladi. Donator bilan videoshini o'rtasida sal farq bo'lish kerak-ku. To'g'rimi? Noto'g'rimi gapim? Salgina distansiya bo'lish kerakmi? Men bez donator hech kim emasman. Men qo'tog'im deyapsan, men lishini gapirmayapman, men haqiqatni gapiryapman. O'sha tema qilib yurgan donatorlarga aytyapman, gap egasini topadi bu yoqda. Nima kerak bir-birini sikib? Ay, bilad. Gapirmayman deyman, yana tilim qichadi. Indamay yuribman-da, bilad. Bilad, videosho'liging mani qaranglar, videoshusan, efiringni och, monetangni ol, pulingni ol, rahmat deb siybalsa sitirib ket. Ket, bitta gapdan qol. Videoshusan bitta gapdan qol, bo'ldi, kechir. Kechir, hammasi joyida. Yoki uning bitta gapdan qol. Yoshing katta qaysingdir kimdandir. Ammayni ko'tiga ske bilad. O'zbek auditoriya onasi nomiga kirib ketdi o'zi. Davno bo'ldi onasi nomiga kirgizib yubordilaring tema qilib. Bitta ikkita ведущий laring ham o'zingdan ketib qoldilaring biladi. Qani Asu? Chaqirib ber Asuni. Asu qani? Asu nimani isbotlaydi Asu? Ha, bo'ldi, siktirgan bo'lsa siktiribdi. Nimani isbotlaydi? Nimani isbotlaydi? Nimani isbotlaydi? Bo'ldi, siktirgan bo'lsa siktiribdi Asu. Xo'p, siktirdim de Asu. Bir gapdan qol, oming seniki, oming. Bo'ldi, siktirdim de, tamom, tema yopiladi. Siktirdim de. O'zi bitta ikkita mashida bitta ikkita non bir gandon ведущий lar, o'zi bitta ikkitalaring ham gandonsizlar, xafa bo'lmanglar. O'zlaringni to'ydirgan odamlaringni o'zlaring saklaysizlar. Bitta gapdan qolib turish kerak. Ey, onangni sizga tirikchiliging sherdan. Bo'ldi aka, xo'p bo'ladi. Man o'zbekda bir gapi bor. Xo'p, qo'tog'imni o'p. Bo'ldi. Meni gapim shu. Men bilan urush bo'lyapti donati. Og'a bo'ldi. Xo'p, qo'tog'imni o'p ichimda. Bo'ldi. Xo'p, otasi o'lmagan. Xo'p, qo'tog'imni o'p. Bo'ldi. Ishimiz shu. Ishimiz shu. Xo'p, qo'tog'imni o'p. Bo'ldi. Burun sikilib qolarmi, burun kaming qolarmi? Hammangni ko'tiga sikanglar. Tema sikib yubordi-da meni deylar.